Fukku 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 ting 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 ting. Dada, men sizni 300 ming dollardan asrab qoldim. Zarar ko'rganda yana nimani boshlading? 120 da mashinangizda kelyapti. Svetoforda BMW turgan ekan 300 ming dollarlik. Shunday o'ngga yubordim. Voy, молодец, o'g'lim. Urmadim. Malibuga borib soldim. Yo, dada, yangilik bor. Nima yangilik? Pravez rishon bo'lib ketdi. Cristiano! Ha, zarar ko'randa. Sorry, dada, inglizchada sorry bo'ladi. Penalti a favore Real Madrid. Nima bu? Dada, suv quyaman deb superkle quyib yuboribman. Dada, mana nima? Yangi холодильник oldim, ro'zg'orga deb. Shuni oldida o'ralashmang, iltimos, qochayoqqa. Ye, dada, internetda ko'rganman. Bularchi konkurs o'tkazishyapti. Bitta холодильник sotib olsangiz, ichidan bunday stiker chiqadi. Bunday o'chirsangiz kod chiqadi. Kodini Telegramga o'tib, ro'yxatdan o'tib olsangiz, ikkita Damas yutib olishingiz mumkin. Bitta Cobalt, bitta Onix ga har oychi rosa ko'p холодильник lar o'ynashyapti. Siz ham mashinalardan bittasini yutib olasiz. Dada, vannadagilarga ayting, yana bitta холодильник bersin.